Nimaga qo'pollik qilyapti hozir menga? Ishonasizmi deyapman? Ishonasizmi? Nimaga qo'pollik qilyapti? Voy bila, shu ham Daryo Trans xodimimi? Bu nima qilyapti? Ishonasizmi deyapman? Ishonasizmi? O'zi kechagina Yakkabog'dagi bir zo'ravonni ko'rgan edik. Bunisi endi kim bo'ldi? Nima aytarasan? Nima aytarasan meni? Nimaga tarasan? Nimaga tarasan? Nimaga tarasan? Tarma, nima tarasan? Bu molga o'xshagan Daryo Trans xodimining haydovchiga itday tashlanishini ko'ring. Oddiy bir haydovchini dunyodagi eng xavfli retsidivist jinoyatchini ushlaganday qilib, uni yo'lovchilari bilan izg'ilab tashladi-ya. Xudo'rsinmi qarindoshlar bizlar? Qarindoshlar. Xudo'rsinmi? Hazrat turursinmi? Ey, oyog'i yerdan uzilgan xodim, sen kimsan o'zi? Sen kimga zo'ravonlik qilyapsan? Sen haydovchiga qo'l tekkizishdan oldin o'zingni kimligingni unutdingmi? Sen xodim bo'la turib shu darajagacha borasanmi? Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Bahodir. Bugun Yakkabog'dagi navbatdagi zo'ravon Daryo Trans xodimining sharmandali videosini tomosha qilamiz.